Assalomu alaykum. Vaalaykum assalom, xush kelibsiz. Rahmat. Qanday noutbuklar o'rganamiz ekan bugun? Bugun premium noutbuklar bo'ladi. Ko'pchilik kutayotgan noutbuklar va ololmagan noutbuklar deb bugun xarid qilsanglar bo'ladi. Bismillahir rahmanir rahim. Birinchi noutbukimiz HP EliteBook'dan bo'ladi. Noutbukimiz 180 gradusga ochiladi. 100% metal korpusda. Atpechatkalari bor, klaviatura podsvetkalari bor. O'ta sifatli ishlangan, dizaynni qaranglar, ya'ni bejirim. Noutbukimiz olib yurishgan ancha ixcham. Noutbukimiz ekranlari ham ko'rasizlar, tanak. 13.3 Full HD display bilan jihozlangan. Noutbukimiz protsessori Intel Core i5 11-chi avlod G7 protsessori, 4 yadro 8 ta pado bo'ladi, 260 Hz'dan boshlanadi. Noutbuk bemalol 460 Hz'ga turbo Hz'da razgovorni chiqa oladi. Operatörning xotirasi DDR4 16 GB 3200 shinali. Tezkor xotirasi 256 NVMe M.2 SSD bilan jihozlangan. Noutbukimizda Intel Iris Plus o'zining Strony video kartasi mavjud. Qo'shimcha video kartasi yo'q. Bu noutbukimiz yosh dasturchilar uchun va student, o'qituvchi, buxgalter, ya'ni trading sohalarida ishlatmoqchi bo'lganlar uchun maslahat beraman. Yana programmalardan Corel, Photoshop programmalaridan ham foydalansanglar bo'ladi. O'yinlardan GTA 5, General, Dota, shunga o'xshagan o'yinlarni o'ynasanglar bo'ladi. Noutbukimiz 2022 yil ishlab chiqarilgan. Noutbukka bir oy kafolat beramiz, zaryadga 2 soat garantiya beramiz. 8 soatga mo'ljallangan. Endi qanaqa ishda ishlashlariga qarab yetadi. Noutbukimiz olib yurish juda ham ixcham, Type-C portlari bor, kerakli portlar hamma mavjud. Noutbukimiz narxini 369 dollarga beramiz. Narxi savdoga 5 daqiqada olsanglar bo'ladi. Shoshillar, bunaqa biznes laptop uzoq turmaydi. 379 dollarga zo'r narx deb o'ylayman. Ancha premium noutbuk. Keyingi noutbukimiz Asus ZenBook kutayotganlar uchun maxsus. O'zgacha rangda, 100% metal korpusda. Sifat juda chiroyli chiqqan, juda chiroyli ishlangan. Uski noutbuk. Noutbukimizda klaviatura podsvetkalari bor. Face ID bor. Ko'rasizlar, o'z ekranlari ham o'ta tanak. 14 dyumli Full HD IPS 250 nits display bilan jihozlangan. Noutbukimiz protsessori AMD Ryzen 5 5500U protsessori bilan jihozlangan. 6 yadro 12 ta pato bo'ladi, 210 Hz'dan boshlanadi. Noutbuk bemalol 460 Hz'ga turbo Hz'da razgovorni chiqa oladi. Core i5 11 nima vazifani bajarsa, shu noutbukimizda ham shu vazifani bajarsanglar bo'ladi. Operatörning xotirasi DDR4 8 GB'li 4266 shinali, yana bemalol Asus'ni kuchaytirsanglar bo'ladi. Tezkor xotirasi 256 NVMe M.2 SSD bilan jihozlangan, Samsung firmasiniki. Noutbukimizda AMD Radeon o'zining Strony video kartasi mavjud. Qo'shimcha video kartasi Nvidia GeForce MX 450 2 GB'li video karta bor. Asus ZenBook'da video kartasi sizlarga kutayotganlar, mana sizlarga noutbukimizda video kartasi ham bor va o'zini Strony video kartasi ham bor. İkkita video kartali. Bu noutbukimiz video kartasi bilan bemalol GTA 5 o'ynasanglar bo'ladi, Dota, ya'ni shunga o'xshagan o'yinlarni o'ynasanglar bo'ladi. Programmalardan 3D Max, AutoCAD, Corel, Photoshop programmalarini boshlang'ich o'rganmoqchi bo'lganlar foydalansanglar bo'ladi. Yana student, o'qituvchi, buxgalter, trading dasturchilar ham bemalol foydalansanglar bo'ladi. Noutbukimiz qaraydi, dizayn juda ham chiroyli chiqqan. Noutbukimiz ishlab chiqarilgan sanasi 2021 yilda ishlab chiqarilgan. Noutbukimizga bir oy kafolat beramiz, zaryadga 2 soat garantiya beramiz, 8 soatga mo'ljallangan. Qanaqa ishda ishlatishlariga qarab yetadi. Narxini 379 dollar qilamiz. Shoshilinglar, bunaqa noutbuk uzoq turmaydi. Dizayni bu tomonlari ham juda ham chiroyli chiqqan. Uzun nasi orqali ham xarid qilsanglar bo'ladi, 5 daqiqada rasmiylashtirib beramiz. Maslahat beraman, zo'r noutbuk. Lenovo Flex X360 kutganlar. Qarangizlar. Qaranglar. Noutbukimiz planshet, har tomonlama bo'ladi. Ko'pchilik kutgan versiyasi. Hamma tomonlama kitob qilib, tradingchilar buni qilib foydalansanglar bo'ladi. Noutbukimiz karbonli. Atpechatka bor, klaviatura podsvetkalari bor, klaviaturasi metaldan ishlab chiqarilgan. Noutbukimiz 14 dyumli Full HD IPS Touch Screen display bilan jihozlangan. Noutbukimiz zaryad tugab qolganini hisoblab, qolgan parametrni o'zim aytib o'taman.
Notebookimiz prosesori Intel Core i5 11-avlo G7 prosesori, 4 yadr 8 tepa bo'ladi. 260 Hz'dan bemalol notebook 460 Hz'ga turbo Hz'lar azimga chiqa oladi. Operativniy xotirasi DDR4 8 GB'li, tezkor xotirasi 256 NVMe M.2 SSD bilan jihozlangan. Notebookimizda Intel Iris Plus o'zining Strong video kartasi mavjud. Bu notebookimiz ko'pchilik kutayotgan dasturchilik, student, o'qituvchi, buxgalter yo'nalishlari uchun maxsus mana sizlarga shu notebook. Bu notebookimizda bemalol dasturchilik yo'nalishini student, buxgalter, trading, shunga o'xshagan sohalar uchun mo'ljallangan. Yana qo'shimcha programmalardan 3D Max, AutoCAD, Core, Photoshop programmalarida boshlang'ich o'rganmoqchi bo'lganlar ishlatsangizlar bo'ladi. O'yinlarda GTA 5, Dota, General, Call of Duty shunga o'xshagan o'yinlarda o'ynasangizlar bo'ladi. Notebookimiz ishlab chiqarilgan sanasi 2021-11-26 sanada ishlab chiqarilgan. Notebookimizga pro kafolat beramiz, zaryadga 2 soat garantiya beramiz, 8 soatga mo'ljallangan. Qanaqa ishlatishlarga qarab yetadi. Notebookimiz ancha qulayliklarga ega, ruchka bilan ishlatsangizlar ham bo'ladi, foydalansangizlar. Kerakli portlar ham yo'q mavjud. Dizayni juda ham chiroyli, tepa korpusini metallagan. Notebookimiz narxini 449 dollarga beramiz. X360 uchun menimcha bu narx juda ham zo'r. Uzun narsa orqali ham 5 daqiqada xarid qilsangiz bo'ladi. Va yana X360 notebook kutayotganlar. Sizlar uchun HP Pavilionlarimiz keldi. O'zgacha dizaynda. Mazak ishlatmoqchi bo'lganlar uchun. Notebook 100% metal korpus bilan jihozlangan. Klaviatura patsvetga bor, atpijatga bor. Ekran touch screen, yana nima kerak edi? Shundagi taka notebookimizda hamma narsasi full versa. Notebookimiz 14 duymli Full HD IPS 250 nits touch screen display bilan jihozlangan. Notebookimiz prosesori Intel Core i5 11-avlo G7 prosesorida 4 yadr 8 tepa tok 2 ukra Hz'dan boshlanadi. Notebook bemalol 460 Hz'ga turbo Hz razilyonga chiqa oladi. Operativniy xotirasi DDR4 8 GB'li 3200 shinali, yana bemalol adsoni kuchaytirsangiz bo'ladi. Tezkor xotirasi 256 NVMe M.2 SSD bilan jihozlangan. Notebookimizda Intel Iris Plus o'zining Strong video kartasi mavjud. Ko'rasizlar, sensorlar juda ham tez ishlaydi. Bu notebookimizda ham bemalol dasturchilik, student, buxgalter, trading, shunga o'xshagan sohalarda uzoq muddat foydalansangizlar bo'ladi. Yana Core, Photoshop, 3D Max, AutoCAD programmalarini boshlang'ich o'rganmoqchi bo'lganlar ishlatsangizlar bo'ladi. O'yinlardan GTA 5, Dota, General, Call of Duty shunga o'xshagan bu o'yinlarda o'ynasangizlar bo'ladi. Bu notebookimizda notebookimiz 2022 yilda ishlab chiqarilgan. Notebookga pro kafolat beramiz, zaryadga 2 soat garantiya beramiz, 8 soatga mo'ljallangan. Qanaqa ishlatishlarga qarab yetadi. Notebookimiz narxini 449 dollar qilib beramiz. Uzun narsa orqali ham 5 daqiqada xarid qilsangizlar bo'ladi. Shoshilinglar, mana sizlarga planshet, hamma tomonlama 2 birda notebook. Bunu sizlarga avaylab qo'yaman. Xuddi shu notebookimizda rangi sal boshqacharoq. Bu notebookimiz gold edi. Bunisi qaranglar. Rangi ham chiroyli, ichi qora. Bu yog'i blue rangda. Bu notebookimiz ham dizayni sal boshqacharoq chiqqan bu notebookdan farqi. Lekin bu ham X360 planshet bo'ladi. Zaryad tugab qopti. O'zim aytib o'taman. Notebookda klaviatura patsvetkalari bor. Bu versiyasida pechatchasi yo'q. Ichki korpusi metal korpus bilan jihozlangan. Notebookimiz 14 duymli Full HD IPS 250 nits touch screen display bilan jihozlangan. Notebookimiz protsessori Core i5 11-avlod G7 protsessori 4 yadr 8 tepa tok bo'ladi. 2 ukra Hz'dan bemalol 460 Hz'ga turbo Hz'da razgimga chiqa oladi. Operativniy xotirasi DDR4 8 GB'li, tezkor xotirasi 256 NVMe M.2 SSD bilan jihozlangan. Notebookimizda Intel Iris Plus o'zining Strong video kartasi mavjud. Bu notebookimizda ham bemalol dasturchi, student, buxgalter, trading, shunga o'xshagan sohalarda foydalansangizlar bo'ladi. Yana undan tashqari Core, Photoshop, 3D Max, AutoCAD programmalari, o'yinlardan GTA 5, Dota, yana Call of Duty shunga o'xshagan o'yinlarda o'ynasangizlar bo'ladi. Bu notebookimiz ham 2022 yilda ishlab chiqarilgan. Notebookga pro kafolat beramiz, zaryadga 2 soat garantiya beramiz, 8 soatga mo'ljallangan. Narxini 459 dollarga beramiz, narxi bir xil. Bu notebookimiz ham dizayni sal boshqacha bo'lganmi, lekin ishlash hamma tomonlama bir xil. Mana chiroyli bu rangi ham.
üzüm nəsə orqalayın, 5 dəqiqə qədər hərdik sizə elə belədir. Siləcə yəni qoldan kəkəncə premium i həmiyon bab notebookləri çıxarış qəqəldim. Bunlar bu premium bol şey qaramasından bunu qan artı cüdə kəmdən kəm belədir. Sizlər üçün bu notebooklər toq geliş hərəkət qələyəbiz. Sizlər bizim motivasiyabına, izoqlarına, like patuskələrini qoğulatdır sizlə. Bundan keyin videolarım çox ki belədir. Telegram kanalı YouTube'la bundan başka viberler, oddiy viberlerden notebooklarımız katta kalı sitibada kelgan. Ularni Telegram kanaliga joylab qo'yamiz. Ashetdan o'zlar yoqqan boshqa versiyadagi notebooklarni ham ko'rsanglar bo'ladi. Sizlar bilan Laptop Center bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar.